Ta'zimlar qila boringlar. Pollar yuvib, usti boshim dog' etgan. Bugun avlodlarimizda bular ham katta to'yda ko'ngillarni chog' etgan ulli kichik jiyanlar qayinbekalaringizdan. Sayyaraxon, Ayjongul, Arzigul, Anagul, Iqboloy, Ozoda, Dilafruz, Zamira, Rahimaxon, Zarnigor, Satonposhsha qayinbekalarga bugungi katta to'y davramizda ta'zimlar qilasizlar. Bugun bizni yangiarim elimiz, Tagan mahallamizda yaxshi bir niyatlarda qo'shni Bog'ot tumani Maymon ellaridan to'lib toshib kelib o'tiribdilar. Sarponlarni ko'proq qilib olib kelib turibdilar. Ilhomboy Sho'rabonboyimiz bor. Muyassarjon kelin biyma, O'tkirlik oilalarimiz uchun Kamolaxon kelin biylarga xizmatda bugun Umarbek og'amiz ham bor. Intizom kelin biylarga Farruxbek og'amiz, Laylaxon kelin biyma, Aygulay xolag'a, Margul xolag'a, Gulnora, Nargiza, mana Halimaxon xolajonlarimizni ham ta'zim qilib qo'yinglar. Qiz berib qiz olishgan qudajonlar sog' bo'lsinlar. Hayotda shu Bekajon momomni oqtiq gelinini, oqtiq qizini gelin qilib olgan qudajonlar baxtimizga bor bo'lsinlar deb. Bu yerda quda bo'lib o'tirgan mana Nodir og'am bor. Gulnora akamiz ham bor. Ularning oila a'zolari, farzandlarida ham bugun to'y davramizda ta'zimi ko'proq qilinglar. Deydilarki, yon qo'shni ukam jon qo'shni. Bular endi hayotda hammasi ham biri-biridan mehribondir, qo'ng'ishilar. O'zi elatda yot odam yo'q. Hurmat qilamiz Rahatchin opamni. O'g'li Umidbek og'alaringizga ham ta'zimlar bo'lsin. Qo'ng'ishilar Maqsudbek og'am bor, Aygul akam, Hasanboy otalarimiz ham bor. Usta Yo'ldoshboy akam, Yarqinoy opalarimiz uchun Madamin og'am bor, To'xtajon opalarimiz ham, G'ayratjon og'am, Guli oybekalarga va Zulfiyajon kelin biyim farzandlariga ham bugungi elotdagi katta bir to'y davramizda ta'zimlar qilinglar. Choynagindan choy bergan, giyam mehmonlari uy to'ridan joy bergan. Elotimizni doimiy elotkomi bor. Men Ro'zvoy akamga ta'zimlar qilasizlar. Odat bo'lib kelayotir qadimdan qadim, bugun to'yda mana xizmatda estafeta bayrog'ini hech kimga bermayman. Durjangul akamiz xodim. Bugun to'yda mana xizmatimizga shay turibdilar. Endi hali обед da o'tirib, suzmasini, kaboblarni yeganlar rahmat degan so'zini aytsin. Qilib turgan xizmatlari ko'proq bo'lib kuyovdan qaytsin deymiz. Bugun Kattaboqdan kelgan Shermatbek og'a, mohir oshpaz, Asadbek shogirdi bor, ukam. Ularga ham to'y davrimizda siz ham siylab turib ta'zimlar qila boringlar. Ovozlari bulbul deyin, o'yinchisi sumbul deyin. Bugun to'y davrimizda mana Xonqa elidan kelgan xushovoz san'atkor, el xizmatindagi Shahzodbek Erkinov boshchiligidagi san'atkorlarimizni hammalariga ham ta'zimlar jupindan bo'lsin. Endi men ishini bitirgan, bugun to'y davramizda hammani video tasvirga tushirgan. Xudo xohlasa bugungi to'y tasvirlari jonli efirmi nasib bo'lsa Hamdam bloger jamoasi bugun to'ylarimizni to'g'ridan to'g'ri bevorim Turkiyadan kelolmay qolgan, Yaponiyadan kelolmay qolgan mehmonlar ham shu uylarida o'tirib bugun to'ylarimizni ko'rishlari mumkin. Ya'ni Arzu Media Studiya yigitlarga ham bugungi katta to'y davramizga ta'zimni ko'proq qilib qo'yasizlar. Bo'ldi kerak. Yo'q, kim qoldi mendan burun echazi? Ya during, qoldi, qoldi. Yodgorbekni o'zi qoldi. Ukamsiz bugun to'y to'ya o'xshamaydi. Bugun rozi bo'libdi ekan, ajoyib qiz tanlabdi ekan o'zini ham jufti halol. Kelin poshsha singlim, ukam, ko'ngli bugun siz din yora gitgan. Yaxshi oyda, yaxshi kunda o'zini nikoh to'yini yetgan. Yanga besh bir marta giyava giyan vaqtida ko'rishdan qaysi hech bo'lmasa. Erkak o'g'il baxtli bir ay tufalan bor ekan-ku. Yine hanqacha bo'ldi endi zo'rdan hali. Rahmat. Sevishganlar bir-birini izlagan. Sevishganlar bir-birini gözlagan. Sevishganlar bir-biriga yaxshi gapni so'zlagan. Bugun kelin poshsha ukamga uylarni olib kelib, bugun onasini, otasini, momolarni bugun bag'rini to'ldirib turgan Yodgarbek ukamni baxtini Allohning o'zi bersin. Siylab turib ta'zimingiz ko'pindan bo'lsin. Yaxshimi, yomonmi salom oldim, yangi qoringiz kelmasin. Oxirida bir o'zimiz qoldik endi. Mani o'zimga bir salom bo'ladi. Rahmat. Noyobkorlar uchun ko'proq bo'la qo'ysin. Qatlama pishirganlar uchun, oqshom azon bilan o'kiz so'ygan qassoblar uchun, qarin tuyoqni ortgan qo'ng'ishi qarindosh galinlar uchun, yaddan chiqqan aka ukalar uchun, bevorid oda chiqib to'yxonaga mashinamda ketgan shofyorlar uchun ham bugungi katta to'y davramizda bir ta'zim qilib bersangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Oltin pashlabkan turibdi elatda. Yotadan yo'q ekan bu yerda qarasak, daftarda yo'q-ku deydi. Yozganlar, men o'ylayman, medaldan keyin o'xshang. O'tkir aka, salomat bo'lasizlar. Bo'ldimi? Bekajon momo, aytdingmi? Uyg'urdan kelganlarni aytdim lekin. Quruqtomdan kelganlarni aytdim. Bu yoqni Kushanda, bu yoqni Xonqa, bu yoqni Bag'at Nayman. Yoddan chiqmadi, Botovatni aytdingmi? Elat ko'p bo'lsa salomat bo'lasiz. Tilkodi Belali. Ajoyib bo'ldi, zo'r gap. Sog' bo'lasizlar. Qizima javob bering. Demirasiz. Adı kim? Adı. Ha. Kimday? Kimday? Meni bir iltimosim bor. Ayting, bajaramiz. Eshida bir qaynog'am odi aytilmay qoldi. Falan kessang. Qo'chqorbek deb. Vah, Qo'chqor og'ammi? Salomat bo'linglar. Hali qarshi ko'zi tirishmasin. Qaranglar, e'tiborlab o'tiribdi hamma bugun ishona kirib degan bizlar bilan urushmasinlar. Qo'chqorvoy og'am. Chunki Rajab ham o'tgani bilan aka ukalari bor. Bugun to'yda Bekajon momam qaynog'alari bor, jiyanlari bor. Qo'chqor og'amni o'zine, oila a'zolarini, yonboshida bugun to'yxonaga kelgan mehmonlarimiz ham bor, jiyanlarimiz ham, hammalarida ham to'y davramizda siylab turib ta'zim qilasizlar. Bekajon momo to'g'ri aytgan bilan cho'zilaveradi bu. Haftadan keyin havo Qur'onboy atamdan, Sanamjon momamdan ruxsatni olib, gelinni bormi Yaponiyaga gitmasdan buni kim chaqirsa bormi uyina ziyofat qilib. Shunda hisob bo'ladi. Anasa amin, aziz mehmonlar, yaxshilikka bo'lsin. Bugun o'zini sepi bilan to'lib toshib, o'zini baxti bilan ayaklarını o'ng tashlab girib yotirgan singlimni baxtini Allohni o'zi bersin. Bu xonadonlardan o'tib ketgan Asqarbek og'alarimizni ham ruhi shod bo'lsin. Izdoshlari omon bo'lsinlar. Rajabboy atam ruhi shod bo'lsin. Qolaversa bugun Egamoblar xonadonini kattasi bu yerda Qur'onboy atam, Boltavoy akamlar, Oymonjon xolabiylarimiz boshchiligidagi hamma aka uka opa singillarimiz ham baxtimizga sog' salomat bo'lsinlar. Bu kunlarni ko'ra olmay o'tdi Otabek ustozimiz. Ruhlari shod bo'lsin. Bari yaxshi insonlarni bugun to'yda o'zimiz esdan chiqarmaymiz, bot-bot eslab o'tamiz. Xonadonlardan umidvor bo'lib yashab o'tganlarda ruhi shod bo'lsin. To'y qilib, o'g'il uylantiraman deganlara gelin nasibasi, qizlaringiz kamoli yetib, ular ham gelin bo'lsinlar. Hamisha to'ylarimiz to'ylarga ulansin. Allohni bergan kunlarini shu uylara qo'sha-qo'sha beshik kiyanda ham bugungi din bahramondan to'y xabarni eshitib, kelib qutlab o'tirmoq nasib etsin deb o'zimiz ham niyatimizni xolis qilib duo qilamiz. Amin. Allohu akbar. Endi marhamat yanga biyigina bo'sag'alarda havas qilib, niyat qilib, bugun ajoyib mehmonlar bilan to'lib toshgan to'y davramizga girishingiz mumkin. Baxtli bo'linglar. Ha? Ha, bu. Yaxshimi deyman? Tebrik hadi bergine tebrik. Tebrikle bergine. Tebrikimiz baxt bo'lsin. Xizmati buyursin. Xizmati buyursin. O'zimdan ko'payishib yurganlar Xudoyimdan. Islom ukamiz ming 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 bo'lsin. Hech kim bilan Rahmat Eldarbek. Rahmat. Canım. Ama sen gelin düşürdüğünüzde. Göresinler lütfen. Ben buna bir yardım edecek miyim? Apam darı sürtmedi. Var var. Var yanında. Ben Yurdamda yukarı.